ijtimoiy tarmoqlarda aholiga holat yuzasidan qisqacha axborot beradigan bo'lsak, aslida bu hududimiz dehqon bozori qurilish uchun ajratilgan maydon hisoblanadi. O'sha tadbirkorlarimiz buyum bozorda bo'sh do'konlar bo'la turib, o'z boshchilik bilan chiqib bu yerda savdo qilgan. Bugunni o'zida kechagi o'sha suv bosilgan noqonuniy qurilishlarni hammasini bugunni o'zida bartaraf qildik. O'sha chiqindilarni hammasini chiqarib, bu aslida dehqon bozor qurilish uchun tayyorlanayotgan plashatka hisoblanadi. Hozirgi kunda noqonuniy qurilishlarni buzayotganligim sababli bir muddat ishimiz to'xtab qolgandi. Aslida bu maydondan dehqon bozor qurilishi rejalashtirilgan. Men Ozarda tuman savdo kompleksi rahbari To'qon Yoqub bo'laman. Ozarda tuman savdo kompleksida jami bo'lib 177 do'kon mavjud. Shundan 100 ta atrofida do'kon faoliyat o'zini davom ettiryapti. 77 ta do'konimiz bo'sh turibdi. Bozorimiz hamma qulayliklarga ega. Kuni kecha 29 noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatilganlari bo'yicha bu asson yangitdan qurilayotgan dehqon bozori uchun ajratilgan yer bo'lib, agar o'sha tadbirkorlarimiz mana shu yerga kelsa, o'sha bo'sh turgan 77 ta do'konimizga bemalol joylashishi mumkin. Hamma shart-sharoitlari bor, muammolari yo'q. Men Yusupov Sodiyor, 25 yildan beri tadbirkorlik qilaman Oqdaryo buyum bozorida. Men Oqdaryo buyum bozorini, mana yangi bozor qurildi. Sharoitlar bor hozircha. Mana eski bozorimiz tomonida qishloqdan kelgan tadbirkorlar bozor kuni foydalanadilar. Ularga ham joy bor, ichkaridan bemalol do'konlarga joylashib savdo qilishi mumkin. Hokimiyatimizga rahmat. Omani chekkalardagi tosh yomon joylar bor, o'sha eski bozor qurilishini yangi toshlar to'kib, tekislab sharoit qilyapti hozir. Hech qanday qiyinchiliklar yo'q. Ozroq kamchiliklarimiz bor, yana bu rekonstruksiya qilib qilinadi. Mana 21 yilga nasib etsa. Assalomu alaykum. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda buyum bozorda atrofidagi shu ko'chma savdo bo'yicha sharoiti yaxshi bo'lmagan joylarda savdo qilinayotganligi bo'yicha tarqagan rolik bo'yicha izoh bermoqchiman. Bu endi har yakshanba kuni ko'chma savdoga yo'l qo'yilayotganligi shu ko'rdik buni. Bu borib o'rgangan joyimiz, u joy o'sha savdo qiladigan joyi, bu bozorni qurilishga ajratilgan, hali bitib tugallanmagan joyi, qurilish jarayoni hozir ham ketyapti edi. Bo'layotgan joyda savdo qilinayotgan holatlari uchramoqda. Bu bo'yicha endi aholimizga, endi bu boshqa hududlardan ham kelib o'sha joylarda savdo qilgan faqat yakshanba kuni. Endi buni to'lig'icha shu har yakshanba kuni butun inspeksiya jamoasini o'sha joyga jalb qilib, to'liq bartaraf qilib, shu ichkariga kiritilishini ta'minlaymiz. Shu ichkarida ham buyum bozorida maxsus ajratilgan joylari bor. Ko'chma savdoga ham usullar yopilgan joylar qilingan. O'sha yerda savdo qilinishini to'liq ta'minlab beramiz.